Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Aziz so'zsevar do'stlarim, sizlarga o'qib beradigan she'rimiz savdo yoxud ishq, hozirgi yoshlar farosati. Eng shirin unutilmas savdo ishq har boshda bor. Sevgi haq, hijron toza, sadoqatli bo'lsa yor. Sog'inch yoshim ummondir, xayolimda sen jahon. Yayrab ketardim tinglab, so'zlaring edim jon. O'zingni yashirsang ham, so'zingni yashirmagin. Telefoningda turib jim, dardimni oshirmagin. Samoga chiqib tushish senga yetishdan oson. Men oddiy yigit senga, balkim nosib sulton. Pul tugar, gul ham so'lar, to'yamiz barchasidan. Lekin ko'ngilgan yashil, qora ko'y archasiday. O'zgani quchoqlaymiz, bir ma'naviy orom yo'q. Eng ezgani qalbimni, o'zingdan qiz bolam yo'q. Alloh xohlari bo'ldi, fahming farosat nuri. Ko'ngling diyolmam to'ldi, yoqqan yo'q gul va duri. Sabring sadoqatingdan tikdim ko'rpa bo'lishim. Bir umr tugamaydir, ishq o'tida yonishim. Ota onamiz ko'ngli qolmadi bizdan shukr. Musulmonlik odabi yo'limiz yoritar nur. Nikoh xotin tumoring, ko'cha xotin xumoring. Ota ona tumoring, bola chaqa xumoring.